arzonchiroq 4 xonali xonadon qidirgan bo'lsangiz, aka, mana shu variantimizni bitta ko'rishingiz kerak. Xo'p, qani bismillah, xonadonimizga kirdik. Sergeli Shokir Ariq ko'chasida joylashgan 9 qavatli domni 9-qavatida, aka, 99 kvadratli xonadonimiz. Birinchi xonamizdan boshlaymiz. Kirdik, chap qo'lda bizani bu zal qismimizda joylashgan. Общий 4 ta xona. Ko'rayotganingizdek, bu birinchi xonamiz zal. Shundoq yonida bo'lsa, bu yerda bizani ikkinchi xonamiz, yotoqxonamiz joylashgan. Remontlari o'rta holatda turibdi. Endi bu yerda olganingizdan keyin albatta bitta o'zingiz uchun освежить qilib olasiz. Lekin shunga yarasha narxi juda yaxshi chiqadi. Albatta videoning oxirida aytib o'taman. Kirganda o'ng qo'lda bu yerda встроенный shkafga sharoitlari qoldirib ketilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu oshxona. Oshxonani kengligini qarang. Bir yoq tarafiga divanli zona qilingan. Bu yoq tarafimizda bo'lsa, ovqat tayyorlaydigan zonamiz. Mashina o'zida hamchi zavtrak qiladigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Keyingi xonalarimizga o'tamiz. Domofonlarimizni mana oshxonamizning ichida ham ko'rayotganingizdek qo'yilgan. Zo'r tarafi bu yerda bizda разделli sanuzyullarimiz joylashgan. Vanna, bu yerda sanuzyul. Keyingi xonamiz bu bizani 3-xonamiz, 2-yotoqxonamiz. Agar xohlasangiz, zalli masjidga ham qo'yarsangiz bo'ladi. Ro'parasidagi xonamiz bo'lsa, bu bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. 4 ta полноценный xona, bitta oshxona, 99 kvadratga xonalarimiz kichkina bo'lib qolmagan. Детская площадка, aka. Mana bu yerda sport burchagi qilingan. Bu ham endi bolalar uchun-da, endi olib qarasa. Dvori kengligini qarang. Bunaqa eski domlarda bilasiz, o'zi dvorlari kichkina bo'ladi. Lekin aynan mana shu domimizni juda katta ekan dvor. 9 qavatli dom, mana shu domimizni 9-qavatida, aka, 99 kvadrat, Shokir Ariq hokimiyatdan kevrishimiz 10-poliklinikani ro'parasida joylashgan. Narxiga keladigan bo'lsak, aka, 79 900 so'ralyapti, ozgina o'tib beriladi.